Ba'zi bir yoshlarimiz saviyasizlarcha fontan yoniga borib 70-75 bir narsa deb baqirib turgan bir paytda meni e'tiborimni tortgan narsa mana shu raqamlar ostidagi suralar bo'ldi. Va 70 va 75 suralarni birinchi oyatlari meni hayratdan lol qoldirdi. Bu tasodif emas bu. Yo tasodif yoki bir Alloh tomonidan qandaydir signal, fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirasiz. Xullas 70-sura. Birinchi oyati Salasailun bi'azabin waqi'. Ma'nosi qiyomat kuniga ishonmaydiganlar Rasulullohdan qiyomat haqida o'zi u bo'ladimi yo bo'lmaydimi deb mana shunday ohangda so'radi. Shu mazmundagi oyat. Va 75-sura birinchi oyati. La uqsimu biyawmil qiyamah. Qiyomat kuni bilan qasam ichaman. Mana bu ikkala raqam ostidagi oyatlar qiyomat oyatlari. Va buning ma'nosi jamiyatda bunday saviyasiz insonlarni, saviyasiz kontentlarni ko'payishligi Alloh a'lam qiyomat yaqinligidan dalolat bo'lsa kerak. Bu videoni yaqinlaringizga yuborib, fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirasiz. Assalomu alaykum.